Hatta sözüm ben Toshkent Davlat Yuridik Üniversitesi'nin doçenti Hayırjon Usmonqul oğlu Turdiyevga bermoqchiman. Domla bormisiz? Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli reis, hurmatli majlis ishtirokchilari. Bugun muhokama qilinayotgan asosiy masala yuzasidan bizgacha bo'lgan ma'ruzachilar o'z chiqishlarida konstitutsiyamizning chinakam xalq konstitutsiyasiga aylanayotganligi, fuqarolarimizning bildirgan takliflari inobatga olinib, o'z ifodasini topganligi va shu bilan birga eng muhimi mana shu loyiha umumxalq muhokamasiga qo'yilayotganligi haqida o'zlarining fikrlarini batafsil bildirib o'tishdi. Albatta, jamiyatimizni barcha qatlamlari, xususan ta'lim muassasalari, ta'lim tashkilotlari ham mazkur jarayonlarda faol ishtirok etdi. Xususan men faoliyat yuritayotgan Toshkent Davlat Yuridik Universiteti jamoasi, professor o'qituvchilari, yosh olimlari, tadqiqotchilar ham o'z takliflari bilan mazkur jarayonlarda, ayniqsa ta'lim sohasini rivojlantirishga, ta'lim sohasidagi normalardan takomillashtirishga qaratilgan takliflarni bildirishdi. Eng muhimi, yosh pedagog, yosh olim sifatida albatta bugun konstitutsiyaviy islohotlarni zaruratini eng muhim yo'nalishlardan biri sifatida ta'lim, ilm-fan va innovatsion rivojlanish masalalariga konstitutsiyada alohida urg'u berilayotganligini quvonarli holat deb qabul qilishimiz mumkin. Ikkita asosiy muhim masalaga e'tibor qaratmoqchiman. Albatta, yuqorida aytildi, jamiyatimizning asosiy qismini yoshlar tashkil etadi. Bugungi amalga oshirayotgan islohotlarimizning natijadorligi ham ta'lim bilan bevosita bog'liq. Shu jihatdan bugungi muhokama qilinayotgan konstitutsiyaviy qonun loyihasiga nazar tashlasak, unda aynan ta'lim bilan, ilm-fan bilan bog'liq bo'lgan normalar 4 barobarga ko'payib, juda ham ko'plab yangi zamonaviy huquqiy qoidalar kiritilayotganini ko'ramiz. Xususan bugun mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ta'lim sohasidagi islohotlarni davomiyligini, uzluksizligini ta'minlash maqsadida birinchidan oliy ta'lim tashkilotlariga akademik erkinlik berilishi, moliyaviy mustaqillik, o'qitish, tadqiqotlar erkinligi huquqini berilishini alohida ta'kidlab o'tishim zarur. Albatta, bugungi kunda mamlakatimizda 41 ta oliy ta'lim tashkilot, xususan bizning universitetimizga ham akademik va moliyaviy mustaqillik berilgan. Va konstitutsiyada mazkur normani muhrlanishi albatta kelajakda barcha oliy ta'lim muassasalarida ta'lim sifatini yana oshishiga, uni xalqaro standartlarga yaqinlashuviga, albatta professor o'qituvchi talabalarni tadqiqotlar o'tkazish, o'quv jarayonidagi mustaqilligini oshirishga xizmat qiladi. Eng katta bizni pedagog sifatida universitetimizni, jamoamizni quvontirgan holat bu konstitutsiyamizda tariximizda ilk marotaba pedagog, ya'ni o'qituvchini huquqiy maqomini alohida belgilayotgan deb hisoblayman. Haqiqatan ham ta'lim sifatini o'z ustida ishlaydigan va hayotidan rozi bo'lgan o'qituvchisiz tasavvur qila olmaymiz. Buning uchun albatta davlat tomonidan uni ijtimoiy va moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlash talab etiladi. Shu ma'noda konstitutsiyaviy qonun loyihasiga nazar tashlasak, davlatning o'qituvchini sha'ni, qadr-qimmatini himoya qilishi, uni ijtimoiy va moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlashiga oid bo'lgan yangi qoida kiritilmoqda. Jamiyatimizda 1 millionga yaqin o'qituvchilar turli ta'lim shakllarida mehnat qilishadi. Mazkur norma ularni ham huquqlarini, manfaatlari va eng muhimi jamiyatdagi ijtimoiy maqomini, obro'sini yanada ko'tarishga xizmat qiladi. So'zimni xulosa qismida albatta bugun muhokama qilinayotgan masala O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasini referendumga chiqarilishi va bu masalani Konstitutsiyaviy sud tomonidan ko'rib chiqilishiga oid fikrlarim bildirsam. Konstitutsiyaviy huquq sohasida yosh tadqiqotchi sifatida konstitutsiyaning ustuvorligi prinsipi, konstitutsiyaning muhofazasi, konstitutsiyaviy qonuniylik jihatdan ham mazkur qarorni aynan Konstitutsiyaviy sud tomonidan ko'rib chiqilishi asosli deb hisoblayman. Shu bilan birga bugun muhokama qilinayotgan masalani referendumga qo'yilishi dunyo mamlakatlari amaliyotiga to'lamas. So'nggi 30 yilda 50 dan ortiq mamlakatlarda konstitutsiyaviy islohotlar amalga oshirildi. Ularda turli xil usullar orqali konstitutsiyalar yangilandi, ularga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Va xulosa qilish mumkinki, referendum orqali mazkur masalani hal etish va umumxalq ovozi bilan qabul qilish eng demokratik usul bo'lib hisoblanadi. Shu ma'noda konstitutsiyani to'g'ridan to'g'ri ishlashi, uni eng oliy yuridik hujjat sifatida xalqimiz tomonidan qabul qilinishi uni xalqchiligini ta'minlaydi. Kelajakda bu o'zgarishlar barcha qonun hujjatlarida
konstitutsiya asosidagi inson huquqlari va erkinliklari turishini va ularning mazmunini aynan mana shu masalalar tashkil etishiga xizmat qiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat. Xo'p.